altogidlarning mis ikki gidroksid bilan bo'ladigan reaksiyasi ularga sifat reaksiyasi hisoblanadi ishkor eritmasiga mis sulfatdan tomizamiz natijada mis ikki gidroksid hosil bo'ladi hosil bo'lgan eritmaga esa farmalin quyamiz qanday hodisa ro'y berishini kuzatamiz reaksiya probirka qizdirilgandagina boshlanadi probirkadagi ko'krang asta sekin yo'qoladi formalin ms ikki gidrroksidni msga qadar qaytaradi probirkdevorlarda mis metali paydo bo'la boshlaydi lekin ba'zida bu reaksiyada qizil cho'kma mis bir oksid hosil bo'ladi mis ikki gidroksidni qaytarilishini eritmada aldigit borligiga guvohlik beradi